Hammang suv sepaklar bilan yurgan, tushundingmi? Suvga kelasan, sepasan, ishing shu. Aytadigan ishing shu. Так, men to'lab o'tiraman. Bratim, ustani yamanni topdim, yaman usta bilan gel demadingizmi? Hammasi zo'r. Молодец, tabriklaymiz. Yaman usta topib keldim. Еще смеситель lar ham нормально. Topar ustangiz qani, keling. Переживай. Nima? Maxidom savdo merkazimizga xush kelibsiz. Здорово, братан. Usta, keling. Nima topibsiz buni? Buni 9 narxini hamma maqtadi. Так. Bizlarga товар надо. Ha, списка ngiz bormi, usta? Списка hammasi miyada у меня. Ayting, ayting. Так, начало bizlar, так, уже akartar bo'ldik ha bizlar. Уже давай bezimiz bizlar vanna yozing написали. Давайте ручка. Vanna nechadan? Nima yozasiz? Miyaga, mendan Давай. miyada. Так, bir 5 tane vanna ketadi bizlar. Так, keyin yana nima? Sen yozdingmi? Ava. 400 kvadratdan 75 tane MDF. Bu kam bo'lishi mumkin, lekin ko'ramiz. Faqat shu 400 Ariston kvadrat. Ariston. Ariston 80 ligidan topiladimi? Ava. Bir 7 dona Ariston berasiz. 7 dona. Ava. Yaxshi. Раковина ne? Так, раковина, так, все уже, блядь, durmaydi, да, потому что не нравится. Раковина bir 6, 6 dona раковина. 6 dona. 6 dona var. Keyin lyustra тоже надо bo'ladi. Men ko'rdim. Mani bo'yim bilan dang yes ekan bu yerda. Shundan bir 3 dona kerak bo'ladi. 3 dona. Ava. Unitaz neng? Unitazdan nechasi kerak? Unitaz shu, ey, сколько chiqdi? Ey? 6 tane. 6. 7, 6, 7. Yo, sen shogirdmisan, ey? Yozmadingmi sen? Yazdım. 6, 7. Пока bir 7 dona unitaz bering. Обой necha metr, necha kvadrat? Of, обой, первый начало надо этот обой bir bizlara bir 600 kvadrat. 600 kvadrat kerak bo'ladi. Yo, молодец. Молодец. Lekin qarang, men bir narsani men tekshirib olaman, стык уже to'g'ri kelishi kerak. Стык? Да, man uchun maqtaydi ko'p odam, menda отход chiqmaydi. Ko'p odam kiritib oladi-ku 20-30 son, yo'q. Menda shu geldi, tirs tirs, уже tamom. Necha xona? Shu hammasi. Bir xona olib. Yetamikanmi aktorlar? Yo'q, endi qarang, men endi hozir примерно написала sizlar. Ha, 70 qolishi ham mumkin bu. Ha, endi Bo'ldi, ben o'tib turing. Siz adınız kim? Men sizga chiroyli usta topib beraman. Maksidomda. Так, Olgan bizlara tovaringizni zo'r etib ishlatadi ustalar bu o'zi. Qarang, bizlara oyna yozilmabdi hali. Oyna Bo'ldi, bor bu bo'ldi yerda. hozir. Remont kvartira degan bolalarga murojaat etasiz. Remont kvartir Urganch 90 da Suhrobbek degan bola murojaat etsangiz, mening moshenniklarga tushmaysizda. Men Bir xonali joyi 6 unitaz aytgan edi va sochingni yech. Братан, ты уже не узнал, что ли, братан? Sochingni yech. Я не. Adimni bilasizmi? Yo'q. Kim biladi? Odamni Yegor Krit dedilar. Так, oyna yozing. Yech sochingni, sochingni yech. No soch. Sochingni yech. Soch, no. Bu sochingni yech. Uyatsiz. Uyalmaysanmi? Valla. E bu ikkisi, Valla. ina bu ikkisi, a ustasi tovar aytib beradi, ina bu ikkisi sotadi. Qo'y buni, qo'y, yana bir boshqa klientni tushirma. Qo'y. Maxidom savdo markaziga kelsangiz, Messen chel раковина, chel vanna, keyin обой, декоративный panellar ish qilib uyingizga noldan korobkadan nov kerak bo'ladi bo'lsa, men sizga qilib beraman, lekin buning mashinalar tushmang. Ha, qara, sochdan ketdi. Soch kerak axir bunga. Yana birovni uxlatishi kerakda bu. Tushundingizmi? Hamma maqtadi lekin menga uni. Men sizga ham bir aytibman. Instagramga kirasiz. Remont kvartir Urganch 90 degani kiring, Suhrobbek degan bola 99 505 56 06. Постоянный Maxidom bilan ishlashadigan bola. Qo'li gul bola. Ishonavering. Qo'li gul. Uring. Suhrobbekni olib Maksidomga kelaman esa. Oshini olib keling, bo'lgani shu. Bu mashinaga залог berarim. Залог ni qaytarib oling. Bir xonali joyi 6 vanna qo'ygan neda bor? 7 unitaz bilan. Ya'ni gapim sizlarga. Hammang susapaksizlar. Tushundingizlarmi? Vazifalar shu. Shunda dunyo gensizlar sizlar. Bo'ldi. Susapakmi? Susapakligincha qolib ketasizlar sizlar. Tushundingmi? Klient keladi-ku Maxidoma. Shuningning ko'nglini olib sepib tashlashlaringiz kerak suvni. Bularga suv ham bilaman ko'pman, man shu ochib bergan vaqtda shiq etsam, forrat qo'y, keyin yumush bo'lib ketadi bu yerda.